Assalomu alaykum qadrbaland obunachilarimiz, qadrli topganmiz kuzatuvchilari. Mana bugun sizlarga Chilonzor 8-kvartaldan Mirzo Ulug'bek metrosi yaqin bo'lgan Novostroyka kvadrati 70 kvadrat narxiga stoyt qiladigan xonadonimizni topganmiz. Videoni oxirigacha ko'rib tursanglar, xudo xohlasa narxlari bilan tanishtirib o'taman. Xonadonimizning kirish qismidagi eshigini ko'rishingiz mumkin. Bu kirish qismidagi eshigimizni Novostroykadan ko'rsanglar bo'ladi. Kirish eshigini ko'rdinglar, hol zonamizni ko'rsanglar bo'ladi. Koridorning uzunligiga alohida baho berib qo'yasizlar. Bo'yiga ham, eniga ham 3 metrdan baland bo'lgan oyna tashlab o'tib ketilgan общиga bitta. Mana bu yerda shkafda ko'rsanglar bo'ladi. Ko'chadan kelgan kiyimlarni qo'yib qo'yish uchun. Bu yerga ko'chadan kelgan kiyimlarni ilib qo'yamiz, oyoq kiyimlarni taxlab qo'yamiz. Xo'p, xonalarimizni alohida sizlarga kuxniyadan boshlayman. Kuxniyadan keyin sekin aylanamiz. Mana bu tomonimizda kuxniyamizni ko'rsanglar bo'ladi. Kuxniyamizda ham barcha sharoitlar bor. Xolodilnik, gaz plita hammasi tashlab o'tib ketilgan. Xo'p, bu tomonimizda balkon qismimizni ko'rsanglar bo'ladi. To'g'risi, yana sizlarga xudo xolasa bu tomonimizda sanuzilimiz bor. Birato'la sanuzilni ko'rsatib o'tib keta qolaman. Sanuzilni ko'rishingiz mumkin. Sanuzilimizni ko'rishingiz mumkin. Jakuzi qilingan. Har bitta detallariga alohida baho berib qo'yaverasiz. Kommentariyada o'zingizlarning fikrlaringizni tashlab qo'yasiz. Tepaga bitta bu yoqqa shunday qaratib oling. Mana bu tomonimizni ko'rishingiz mumkin. Katta konditsionerimizni tashlab o'tib ketilgan. Xo'p, hol zonamizni ko'rdinglar, kengligi. Endi sizlarga bitta bolalar xonasini tanishtirib o'taman. Bolalar xonasini ko'rishingiz mumkin. Polni garderob shkaf qilingan. Kiyimlarni ilib qo'yish uchun ham barcha shart-sharoitlarni qilib qo'yishgan. Ko'rishingiz mumkin. Bu tomonda alohida o'zini kichkinagina spalnisi bor. Ko'rasiz. Bu tomonimizda kattalar yotoqxonasini ko'rishingiz mumkin. Kattalar yotoqxonasi ham o'zgacha did bilan qilingan. Tomonimizda televizor, oynalari, o'zingizlar spalniga alohida baho berib qo'yasizlar. Bu tomonimizda esa tosh oyna. Keyin tosh oynasi ham juda ham zo'r vidni qilingan. Svetlari o'chadigan, yonadigan, mana ko'ryapsizlar. Sveti o'chib yonadi hammasini. Ko'rasiz, sizlarga endi zal qismimizni tanishtirib o'taman. Bu tomonimizda zal qismimiz joylashgan bo'lib, zalni o'zingizlar bitta ko'rishingiz mumkin. Televizorning zonalarini alohida tushuntirib o'tib ketaman. Mana bu tomonimizdan, balkonimizdan Toshkent City ko'rinadi. Mana bu tomonimizda televizorning zonalari bor. Ushbu xonadonimizni to'liq manzilini tushuntirib beradigan bo'lsam, Chilonzor 8-kvartal 9 qavatli Novostroykaning 7-qavatida joylashgan, umumiy maydoni 70 metr kvadratni tashkil etadigan ushbu xonadonimizni Mirzo Ulug'bek metrosiga yaqin bo'lib, narxiga keladigan bo'lsak, 110 ming baholanmoqda. Albatta o'tadigan, kelishiladigan joylari bor. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekranda chiqqan raqamlarga murojaat qiling. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Topganmiz kanaldan uzoqlashmang.